Assalomu alaykum. Efirda siz nima deysiz tok shousi. Assalomu alaykum azizlar. Biz bugungi dasturimizda qarindoshlar o'rtasidagi nikohning sabab va oqibatlari haqida gaplashamiz. Bu mavzuga murojaat etishimizga sabab esa qarindoshlar o'rtasidagi nikohdan turli nuqsonli farzandlar, irsiy kasalliklarga xos bo'lgan bolalarning tug'ilishi ortib borayotganidir. Bizga ayni mavzu yuzasidan murojaat kelib tushgan, demak, dastlab uni eshitamiz, so'ngra muhokamalarga kirishamiz. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum. Yoshim 38 da. Otamning amakivachchalariga kelin bo'lgan. 4 marotaba ona bo'ldim. Birinchi qizim sog'lom tug'ildi. Ikkinchi va uchinchi farzandlarim turli nuqsonlar bilan tug'ilib, biri 1.5 yoshda, keyingisi 2 yarim yoshda vafot etdi. 2018 yilda 4-chi farzandimni dunyoga keltirdim. Unda ham nuqsonlar aniqlandi. Miya hajmining kichkinaligi, rivojlanishda ortda qolish kuzatildi va mikrotsefal tashxisi qo'yildi. Ota-onam ham qarindosh bo'lishgan. Onam tog'alariga kelin bo'lganlar. Doktorlarga borganimizda bolalarimning 3-tasini kasal bo'lib tug'ilishiga er-xotinning yaqin qarindoshligimiz sababligini aytishdi. Hech kimning bolasi kasal bo'lmasin, kasal tug'ilmasin. Qarindoshlar bilan oila qurishni hech kimga tavsiya qilmayman. Ota-onalar, oilamiz kattalar, iltimos, begona qon kirmasin, shajaramizni asrab qolamiz deb bolalarni qurbon qilmanglar. Mana murojaatni ham eshitdik. Qahramonimiz o'zlarining shaxslarini ochiqlashni istamadilar, shu bois ovozlari ham o'zgartirilgan va yana shuni ham ta'kidlab o'tishim kerakki, ular ayni paytda ham kasalxonada farzandlari bilan, o'sha 2018-yilda tug'ilgan genetik kasallik bilan tug'ilgan o'sha farzandlari bilan davolanish jarayonidalar va bizga murojaat etishlaridan maqsad ana shu qarindoshlar o'rtasidagi nikohlarga chek qo'yish lozimligi, bundan o'sha tug'ilajak farzandlarning aziyat chekayotganligini qattiq ta'kidlab o'tdilar. To'g'ri aytasiz, Kamola, lekin yana bir savol tug'iladiki, nogiron bolalar mutlaq qarindosh bo'lmagan oilalarda ham tug'ilishi mumkin-ku. Bunga nima sabab? Keling, dastlab aynan qarindoshlik nikohidan tug'iladigan farzandlarning o'sha kasallik bilan og'rishi qay darajada bir haqiqatga yaqinligi haqida gaplashsak-da, so'ngra davom ettirsak. Marhamat, Begzod aka, sizdan boshlaymiz. Shifokor genetikimiz. Assalomu alaykum. Demak, qarindosh urug' nikohida kasallik tashuvchi genlar yuzaga chiqmagan holatda, masalan, nasldan naslga o'tsa, qarindoshlar nikohida shu yuzaga chiqish ehtimolligi ortadi. Bundan tashqari, qarindosh bo'lmaganlarda ham qanaqadir genetik nuqson kuzatilishi mumkin, haqiqatan ham ularda ham o'sha kasallik tashuvchi genlar mavjud bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, faqat genga taqab qo'ymasdan, tashqi omillarni, masalan, fizik, kimyoviy, biologik faktorlarni ham homilaga ta'sirini o'ylashimiz kerak. Bunda o'sha qarindosh bo'lmaganlarda, demak, buni irsiy demaymiz, tug'ma nuqson deymiz. Bu irsiy bo'lmagan tug'ma nuqsonlarga sabab bo'lishi mumkin. Shuni ajratib olishimiz kerak. Demak, qarindoshlarda bularda ko'pincha irsiy bo'ladi. Ya'ni ma'lum bir kasallik geni yuzaga chiqish ehtimoli ortadi. Qarindosh bo'lmaganlarda ko'pincha tug'ma nuqsonlar yuzaga keladi. Ularda o'sha masalan fizik, kimyoviy, biologik faktorlar nima ekanligini qisqacha ochiqlasak, fizik faktorlarga turli xil nurlanishlar misol bo'ladi. Kimyoviy faktorlarga kanserogen moddalar, har xil kuchli ta'sirga ega dori vositalar bo'lishi mumkin va har xil kuchli ta'sirga ega oziq-ovqat mahsulotlari bo'lishi mumkin. Biologik faktorlarga esa viruslar, bakteriyalar va zamburug'lar misol keltirish mumkin. Homiladorlikning birinchi trimestrida homilaga ta'sir ko'rsatadi. Tushunarli. Muhammadjon aka, mana hozir tibbiyot ancha rivojlangan. Bola tug'ilmasdan avval turli tekshiruvlar o'tkaziladi. Ana shu nuqsonlarni tekshiruvlar jarayonida aniqlashning imkoni yo'qmi? Nima deysiz? Bu savolingizga javob berishdan oldin, oldingi savolga men ozgina to'xtalib o'tmoqchi edim. Mana aytayapmiz, qarindoshlardan tug'iladi, begonalardan tug'iladi deyapti. Bir so'z bilan aytganda, biz hammamiz insonmi? Hammamizda bir xil genlarmi? Biz qarindoshmizmi, begonamizmi? Demak, qarindoshlik o'zi qanday tushuntiriladi? Qarindoshlik ilmiy jihatdan, genetik jihatdan shundayki, ikkita shaxs, ya'ni ayoldagi bir genni erkakdagi aynan shunday joyda joylashgan genga aynan o'xshash bo'lishi degan. Demak, faqat qarindoshlar nikohida mana shunday kasalliklarni uchrash chastotasi oshib ketadi. Ya'ni begonada ham bo'ladi, begonada ham mingtadan bittada tug'ilsa, qarindoshlar nikohida har 25 tadan bittasi. Ya'ni qarindoshlar nikohining ko'payishi
ya'ni umuman populyatsiyada kasallikların ko'payishi ko'p keladi. Ya'ni misol uchun hammamiz ham odam ota momo xovadan agar tarqalgan bo'lsak, demak biz bir xil genga egamiz. Ya'ni har bir tirik mavjudotda o'ziga yarasha genlar to'plami bor. Hozir bu fikringiz tomoshabinlarimizda demak qarindosh urug'chilik o'rtasida nikohni davom ettirish mumkin degan fikr tug'dirmasmi? Yo'q, aytyapman, aytyapman. Qarindosh bo'lsa oilada aytyapsiz-ku, bir emas, bir nechta bolalar tug'iladi. Qarindosh bo'lmaganda bu tasodifan bitta yarimta bo'lib qoladi. Ehtimol ortib ketadi qarindoshlar. Qarindoshlar nikohida ehtimol 25 tadan bitta bu juda katta ko'rsatkichda. Genetikada shunday qoida bor. Agar kasal tug'ilish ehtimoli 20% dan yuqori bo'lsa, bu oilaga farzand ko'rish tavsiya etilmaydi deydi. Bu ayol bitta bolasi irsiy kasal bo'libdi. Nimaga yana ketma-ket tug'adi? Muhammadjon aka, shuring yana bir savol. Paydo bo'l, umidim bor edi. Kechirasiz. Endi u yaxshi, yaxshi fikr aytyapsiz. 100 ta bola tug'moqchi bo'lsa, demak 101-chisi sog'lom tug'ilsa shuncha harakat qilib yurish kerak deganimi? Mana ular bilan bevosita ishlagan shifokorlarimiz ham hozir shu yerdalar. Yoqutxon, mana aynan sizlarning shifoxonangizda ular ro'yxatdalar, to'g'rimi? Murojaat etganlar, gapirib bering bu haqida qisqacha. Bu oilada o'zi shu ayolni ota-onasi ham qarindosh, ya'ni shajarada bitta qarindosh nikoh emas. Ota-bobolar ham qarindosh bo'lishgan. Bir nechta qarindosh nikoh bo'lgan va ular masalan, ularning ota-onasida bu sog'lom farzand tug'ilgani uchun bular shunaqa fikr bildirishganki, demak, kasallik uchramaydi. Biz qarindosh yana nikoh qursak, bolalarimiz sog'lom tug'iladi degan fikr bo'lgan. Lekin ming afsuski, shu oilada 4 ta farzand nogiron. Tibbiyotda shunaqa narsa bor, uzr. Farzandlar sog'lom ekan. Muhammadjon aka, Bekzod aka, umuman mana hozir bu yerda shifokorlarimiz o'tirishibdi. Tibbiyotda shunaqa qanaqadir aniqlashish yo'li bormi? Ikkita qarindosh, ya'ni turmush qurishmoqchi, avvaldan tekshiruvdan o'tib, xavfni oldindan bilish imkoni bormi? Genini tekshirib demoqchiman. Umuman O'zbekistonda bu narsa qilinadi, lekin bu yaxshigina mablag' turadi. Gap mablag'ga borib taqaladi. Masalan, mana shunday tekshiruvlar, agar to'liq genetik tekshiraman desa, bu kamida bitta insonga 1,5-2,000 dollarga tushadi. Demak, yoki o'sha 2000 dollardan 4000 dollar to'lab shu narsani qilib bular bilishi mumkin. Mani o'zimda amaliyotimda bo'lgan, masalan, yigit bilan qiz keldi, men aytdim, mana shunaqa shunaqa holat. Ularda ikkita nasli kasallik geni patologik, yana bir nechta genlar ehtimoliy patologik bo'lib chiqqan. Va ular oila qurishdimi yoki? Yo'q, men ularga aytdim, tushuntirdim. Keyin onasi telefon qilib, menga o'g'lim shunaqa nimaga tushib qoldi, siqilayapti. Men aytdim, sizlarda ikkita yo'l bor dedi. Birinchisi, turmush quradi. Lekin farzand ko'rmaydi. Farzand asrab oladi. Yashayveradi, mayli yaxshi ko'radi o'sha qizni. Nima qilasizlar, misol uchun nogironlarni ko'paytirib? Ikkinchisi, uchi xolis narsa yo'q, hech kim kimni nima qilmagan, na nikoh qilingan, na boshqa non sindirilgan hech narsa yo'q. Uchi begonaga nima qilsin? Ba'zan shu yoshlar o'rtasida muhabbat qilmaydi bu. Ya'ni genetik tekshiruvdan keyin tanlov imkoniyati bo'ladi. To'g'ri. Masalan, chet elda nima qilinadi? Masalan, bunday oilalarga aytadi. Mana sizlar masalan, Kipr tajribasi bor. Men buni Gen diavola degan asarda o'qiganman. Kiprda mana o'rta yer dengiz atrofidagi aholi o'rtasida o'roqsimon anemiya, beta talassemiya degan kasallik juda ko'p uchraydi. Shuning uchun birinchi bo'lib Kipr o'zida mana shunday kasalliklarni bartaraf qilgan. Qanday qilgan? U har bir odam genetik jihatda mana shu tekshiruvdan o'tadi. Yigit qiz turmush qurmoqchi bo'lganlar. Yaxshi ekan. Agar olaylik, bir xil genlar aniqlansa, ularga turmush qurish tavsiya qilinmaydi. Endi bular yo'q, biz bir-birimizni yaxshi ko'ramiz. Turmush quramiz deydigan bo'lsa aytadi. Demak, sen turmush qurasan, lekin farzand ko'rmaysan. Yoki ularni aytgan farzand ko'rmoqchi bo'lsa, genetik laboratoriyaga boradi, erkakning urug'ini olib, ayol tuxumini qo'shib sunniy urug'lantiradi. Ana unda sog'lom. Yo'q, bunga ham ko'nmay, o'zlaricha agar xohlasa, davlatdan chiqarib yuboriladi. Menda yana bekor qilinadi. Mana shunday tajriba tadqiqotlar ham bor dunyo tajribasi. Marhabat, nozik etib, sizni ham eshitamiz. Yana bir shifokor genetikimiz. Ko'proq masalan, shunaqa oilalarning farzandini ota-onasiga murojaat qilmoqchiman. Men aytmoqchimanki, mana aytasizlar, sizlar shunaqa o'ylaysizlarki, tam sinimga beraman, akamga beraman, ukamga beraman, yonimda bo'ladi bolam bunda. Bu noto'g'ri fikr. Iltimos, bunaqa qilmanglar, chunki
mana shunaqa holatlar kelib chiqadi. Bola tug'iladi, u kasal bo'ladi, kim qiynaladi? Bu bola qiynaladi. Hech narsada aybdor emas, bola qiynaladi, ota-onasi qiynaladi. Уже bu narsa bilan biz ko'pincha уже nasliy kasallik tasdiqlandimi? Mana palon pul ketib tasdiqlanadi. Lekin biz 80% nasliy kasallik endi lechenie yo'q-da. Davo yo'q, nasliy kasalliklar bir umr yashaladi. Demak, bu narsani yagona eng yaxshi yo'l oldini olish bu shu qarindosh nikoh qilmaslik. To'g'ri, biz tekshirib bera olamiz genetikasini, er-xotin oldimizga keladi bo'lgan tajribamizda. Lekin bizga ham shu tekshiruvlardan keyin ham 100% garantiya bermaymiz. Biz 90% ga to'g'ri tekshirib beramiz. Ko'p uchraydigan, tez-tez uchraydigan nasliy kasalliklarga aytamiz. Tekshirdik, hammasi yaxshi yoki mashinaqa kasal bilan tug'ilish ehtimoli shuncha foiz deb aytamiz. 100% Alloh biladi, biz ham hech narsa deyolmaymiz. Bank emas, bank garantiya berish mumkin, tibbiyot garantiya berish mumkin. Tibbiyot faqat nima bo'lishi mumkinligini ularga ehtimoliy xulosalar berishadi. Shunday. Chunki bizning organizmda urug' hujayralari, tuxum hujayralari millionlab, minglab, yuzlab, bularning hammasi qaysi biri sog'i kelib uchrashadimi, kasalimi buni biz oldindan nima qila olamiz? Chunki lotereya bu. Faqat u bor narsani aniqlab berishi mumkin. Va u bilan o'sha bor tug'ilgan bola umri qancha bo'lsa shuncha yashaydi. Uni misol uchun o'zgartirish hech kimni qo'lda. Muhammadjon aka, yana bir savol, mana genetik kasalliklarga o'sha ikkita yosh qarindosh bo'lgan yosh o'sha analizlarni topshirishdi va natija ijobiy chiqdi. Ularga deylik oila qurish tavsiya etdi, lekin shunday hollarda ham nogiron farzandlarning tug'ilish ehtimoli bor. Bu o'sha tahlillar qay darajada kafolatlangan? Endi qarang, Bekzod aytib o'tdi. Bizga bu gapirishimiz juda nima? Sababi kasallikni olib keladigan sabab bitta qarindoshlik emas dedi. Boshqa omillar bor. Demak, u omillarni biz agar 100% shu barcha omilni yo'q qilsak, demak, ularning oilasida hammasi zo'r bo'ladi. U omilni hammasini biz bartaraf qila olmaymiz. Inson o'ziga bog'liq. Homilador. Boringki 10 kunlik, 15 kunlik. Uni ham bosh og'rishi mumkin, tish og'rishi mumkin, biron bir dori iste'mol qiladi. Biz bilmaymiz-ku uning ta'sirini. Yoki u ayol bilmaydiki homilador ekanligini. To'g'rimi? Demak, mana bunaqa narsalar bo'lmasa ekan, biz aytishimiz mumkin, qarindosh bo'lsa ham bular hamma farzand soppa-soq bo'ladi. Lekin bu omillarni biz bartaraf qila olmaganligimiz uchun biz iloji boricha hech bo'lmaganda qarindoshlar nikohini kamaytirish orqali mana shu tug'ilayotgan minglab bolalarni asrab qolish mumkin. Ya'ni hozirgi kunda 1600 ga yaqin kasallik bor, aynan qarindoshlar nikohi natijasida nima deydi, avloddan avlodga o'tib boraveradi. Bularni endi olaylik, bitta hisoblasa bular juda kam, 100 mingtaga bitta, 50 mingtaga bitta uchraydi, lekin hammasini irsiy kasal deb hisoblaydigan bo'lsa, bu juda katta ko'rsatkich bo'ladi. Mana shuning uchun mana shu narsalarni kamaytirish, ya'ni mayli biz 100% bu nogironlikni yo'qota olmas biz, lekin ma'lum bir foizga, 30% ga, 50% ga kamaytirish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Rahmat aytamiz bergan ma'lumotlaringiz uchun. Mana Muqaddas opa yo'llarda yana bir ayollar shifokori o'tib turibdi. Sizlarning tajribangizda bu holatlar qay darajada ko'p kuzatilgan? Assalomu alaykum. Albatta, mana hozir genetiklarimizga gapirib o'tishdi. Bizning ham praktikamizda juda ham ko'p homilador ayollar keladi. Homilador ayollarda bizda ko'p kuzatiladi. Ko'pincha bolalar o'smay qolish holatlari yoki o'sishdan orqada qolish yoki bo'lmasa biz aytamiz, rivojlanmay qolgan homila, masalan, nerazvayishsa beraymiz. Ko'pincha kuzatiladi bu. Bunaqa qarindosh urug'chilik nikohlarida. Undan tashqari bolalarni o'lik tug'ilganligi yoki bo'lmasa mana aytamiz, tug'ilgan zahoti bolalarni nobud bo'lishi. Mana shunaqa shikoyatlar bilan juda ham ko'p bizga murojaat etishadi. Mana shu homilador ayollarimizni mana kechagi kunda ham ikkita qarindosh urug'chilik nikohidan mana shunaqa problema bo'layotgan oila murojaat etdi. Men ularni albatta genetik vrachga yo'naltirdim, lekin ular genetik vrachga borganimiz bilan nima qo'limizdan keladi deb borishdan bosh tortishdi. Lekin homilador bo'lishni xohlashyapti. Men aytdim, baribir homilador bo'lishdan oldin bizni tekshirtirishimiz kerak. Qanaqa kasallik, nima sababdan bolalaringizda nobud bo'lish holatlari kuzatilyapti? Mana bu 3-homilada, mana shu 3-4 homila nobud bo'lgan.
Bittasi masalan kichkina surokda 8 haftalikda nobud bo'lgan, bittasi 20 haftalikda nobud bo'lgan. Ichida antinatalni gibel qiladi deymiz, bu mana shunaqa holatlar kuzatilyapti-da, biz aytdi, mana shu bola tug'ilgandan keyin tekshirganmisizlar, nima sababdan nobud bo'lgan, nima kamchilik bo'lgan bola desa, даже bu narsalarni qilinmagan-da, lekin homilador bo'lish bizani oldimizga kelib homilador bo'lish va homilami dan nima deydi, oxir mana dunyoga keltira olamanmi degan savol bilan murojaat etishyapti. Bu juda ham katta muammo, конечно, bu juda ham katta muammo. Avvalambor mana aytganlari deb, bularni demay, mana shu ikkita oilani, mana shu ikkita yoshlarni, demay, ikkalasini ham demay, biz mana shu genetik tekshiruvdan o'tkazishimiz kerak. Albatta, genetik tekshiruvdan o'tgandan keyin mana shunaqa kasalliklar, kasallik natijasida bolalarni nobud bo'layotganligi aniqlanadigan bo'lsa, Muhammadjon aka aytgan usul, ya'ni bu sun'iy urug'lantirish usulida ularni oilali qilish, nima deydi, farzandli qilish imkoniyati bor. Lekin mana shu imkoniyatni etsa, bu imkoniyatdan ham bosh tortishyapti-da. Lekin sog'lom farzand ko'rishni xohlashyapti. Men boshim qotib, bu to'g'risida men genetika jo'natdim, genetika ham bormaganiga hayron bo'lib, mutaxassis borligini hamma ham bilavermaydi. Mana sizlar yo'naltiryapsizlar. Umuman genetiklar deylik, har birda tumanda bormi, qayerga murojaat qilishlik kerak? Nazarimda poliklinikada genetik degan bu tor mutaxassis hisoblanadi, adashmasam. Klinikada genetik shifokor yo'q. Toshkent shahrida bor, masalan, Toshkent shahrida bizda genetik vrachimiz bor, masalan, i respublika bo'yicha ham genetik vrachlarimiz bor. Biz Toshkent shahar bo'lganimiz uchun Toshkent shahar skrining markaziga yo'naltiramiz. Skrining markaziga yo'naltiramiz. I skrining markaziga mana shu genetik vrachlarimiz bizga tavsiyalar berishadi. Mahmudjon aka, genetiklar bor. Masalan, olaylik oxirgi vaqtlarda mana biz bilamiz, yaxshi bilamiz, mana 2000-yildan desak ham, 98-yildan boshlab har bir viloyatda skrining markazi tashkil qilingan. Har bir viloyat markazida bitta ikkita genetik. Ya'ni genetik vrach, misol uchun olaylik pediatr yoki ginekolog o'xshab ko'p kerak bo'lmaydi. Sababi 100 ming aholiga bitta genetik kerak bo'ladi. Aha. O'shandan kelib chiqibdi. Shuning uchun faqat viloyat markazlarida bor. Endi har bitta shifokor, u pediatrmi, ginekologmi, boshqa ham bilish kerak. Bu mutaxassisni qayerdan topish mumkinligini, uni qayerga yuborishni u bilishi kerak. Shuning uchun tibbiyot institutlarida ham tibbiyot genetikasi degan fan o'qitiladi. Demak, fan o'qitildimi? Demak, bular biz aytamiz. Mana shunaqa holatlar bo'lsa, misol uchun u ortoped bo'ladimi, nevropatolog bo'ladimi, san agar mana shunday irsiy kasal gumon qilsang, mana shu joyga yuborishing kerak deb aytiladi. Muqaddas opam hozir aytayaptilarki, shuncha tushuntirishimga qaramasdan borishdan bosh tortyapti deyapsiz. Mana shu oddiy aholini deylik, demak bizda shunaqa fuqarolarimiz ko'pda. Tibbiy madaniyat deymizmi, tibbiy ongi yetmaydimi deymizmi? Shularda o'sha qo'nikmani paydo qilish uchun qanaqa tashviqot ishlari olib boriladi sizlar tomonidan? Bizda masalan reproduktiv markazimiz tomonidan bizda maktablarda, masalan kollejlarda, undan tashqari institutlarda, aholi o'rtasida juda ham ko'p mana shu qarindosh urug'chilik nikohlari, erta nikohlarni oldini olish borasida juda ham ko'p ishlar olib boramiz. Bizning yoshlarimiz tushunadi buni. Mana masalan maktab o'quvchilari bilan suhbatlashganimizda maktab o'quvchilari juda ham bizani o'sha har birta bergan savolimizga juda ham yaxshi javob berishib bizaga mana shu narsalarni noto'g'riligini hammasini bilishadi. Ko'pincha mana shu oilani kattalari aralashishadi-da, mana shu begona qiz begona bo'lmasin nikohda, mana shu qiz yaxshi qiz, biz bilamiz, o'zimizdan ko'zimizdan oldida katta bo'lgan, sog'lom qiz deyishadi-da, mana shuni nikohlashga harakat qilishadi. Yoshlarimiz lekin bu narsani tushunib yetishyapti. Bu bizani juda ham quvontiradi albatta. Endi mana shu mahallalar o'rtasida mana shu tashviqot ishlarini olib borish kerak-da. Tashviqot ishlari olib borilganda ham bilasizlar, mahalladachi faqat faol
insonlar chiqadi de mana shu biror-bir narsalarni biror-bir mana masalan mana shu narsalarni tashkil qilinganda faqatgina faol oilalar chiqadi. Masalan faol bo'lmagan mana shu imina mana shu demak qarindosh urug'chilik nikohlari to'g'risida hech qanaqa informatsiyaga ega bo'lmagan oilalar xabarsiz qolib ketyaptida. O'shaning uchun bilmadim men o'yliman masalan bularni oilasiga kirish kerakmi, tushuntirish ishlarini olib borish kerakmi? Kerak bo'lsa eshikni yurib. Albatta shu narsani demak biz tushuntirishimiz kerak. Rahmat aytamiz Gulshod opa sizning xabaringizdan bo'lgan. Marhamat nazik ketib. Aytmoqchimda ras ush mana oila qaror qildimi? Doktor gapiga ahamiyat bermasdan tamda qo'shnilariga qarab boshqa narsalarga qarab mana u qarindosh sog'lom tug'yapti-ku, o'qiyapti-ku, bu o'qiyapti-ku gap so'z eshitib qaror qildimi, bo'ldimi, bir-birini yaxshi ko'radimi? Bitta narsa aytmoqchiman-da, mana to'g'ri genetika bu arzon emas, diagnostika arzon emas, lekin bor shunaqa imkoniyat. Oldim bo'lmagan. Sekin-sekin mana o'sha O'zbekiston ham rivojlanyapti, bizda ham bor, 2 yildan beri, 3 yildan beri biz bu narsani qilyapmiz. Iltimos, mablag'ingizni ayamanglar bu narsaga. Chunki biza genetik bo'lib shu Muhammadjonaka aytganlardek nasliy kasallik tug'ilish ehtimolini kasal bo'lib tug'ilish ehtimolini biza maksimal tushirib beramiz pastga. Shu qarindosh nikohli oila bo'lsa ham agar qo'limizdan kelsa iloji bo'lsa de bu yaxshiroq chem mana tekshirmasdan sizlar tug'dinglar, u kasal bo'ldi, keyin qidirasizlar. Qattan davoli, qanaqa davoli Hindistonga olib boraymi, uyimni sotaymi? Pul yetmaydi prosta. Rahmat. Shu tekshiruv qilish kerak. Mana hozir murojaat etgan qahramonimizda bir emas, 4 ta farzand nogiron tug'ilgan. Ular ana shu tekshiruvlardan o'tganmilar mana. Suhbatlashdim, rosti ular bilan 2 oygina bo'ldi bir farzandimni o'sha nobud bo'ldi, vafot etdi. Hali o'zimga ham kelganim yo'q. Lekin mana qo'limda hozir yana 2018-yilda tug'ilgan qizim, shu mikrotsefal, miya hajmining kichikligi rivojlanishda ortda qolyapti. Juda ham afsusdaman, lekin biz o'sha oilamizni bekor qilib ajrashib ham keta olmaymiz, deb shunaqa bir afsuslanishlarni bildirdilar-da. Malika opa. Yo'q, mana fikringiz bo'lsa ayting. O'zi umuman O'zbekistonda molekulyar genetika diagnostika turlari 2-3 yil davomida rivojlanish boshladi. Ya'ni 5-6 yil oldin, 10 yil oldin biz bu diagnostikani taklif ham qila olmasdik O'zbekiston ichida. Chunki bu soha endi rivojlanib, bu yangi texnologiya, bu yangi turdagi o'ta murakkab bo'lgan diagnostika turlari hisoblanadi. Bu diagnostikani amalga oshirish, buni aniqlash uchun chet elga chiqish kerak bo'lardi. 5-6 yil oldin, hozir bundan ham ko'proq mablag' sarflash to'g'ri keladi. Albatta, albatta. Va buni tahlilni javobini kutishni o'zi ham 1 oydan 3 oygacha vaqtni talab qilardi. Shuning uchun ham bunaqa imkoniyatlar hozirgi kunda endi rivojlanishni boshladi va bizda hozir imkoniyat ham bor O'zbekistonning ichida buni amalga oshirishga, buni tekshirib berishga va xavfni aniqlab berishga. Murojaat etish kerak o'sha mablag'ini ayamagan holda agar chindan ham qarindoshlar oila qurishmoqchi bo'lishsa. Marhamat Gulshod opa, sizning tajribangizda bu holat qay darajada ko'p uchragan? Hozir hamkasbimni gaplariga qo'shilgan holda fikrlarimni, shu fikrlarimni aytmoqchiman. Mana qarindoshlar orasidagi nikoh natijasida, nikohlar natijasida irsiy kasallik bilan farzandlar tug'iladi va bu har bitta oila uchun fojia albatta. Va shu bilan birgalikda bu farzandni biz shu kasal farzandni ko'zimiz bilan ko'rib achinamiz va shu fojialigini tushunamiz. Va undan tashqari mana hamkasbim aytdilar, undan tashqari ana shu qarindosh nikohlari orasida homilalar rivojlanmasligi, homilalarni tez-tez tushishi degan shunaqa hodisalar ham ko'p. Men yana bir ta narsa to'g'risida. Bu bizning respublikamizda, bizning tibbiyotimizda hozir juda oxirgi 5 yil ichida, mana 5 yil oldin bu muammo yo'q edi. Bu muammo bepushtlik. Bizda O'zbekiston bolajon xalqimiz va bizda tug'ilish yaxshi. Lekin shu bilan birgalikda shuni aytib o'tmoqchimanki, mutaxassis sifatida hozir bepushtlik ham muammoga aylandi. Oilalar ko'paydi va shu tug'ishga tug'ruq bilan birgalikda bepushtlik ham muammoga aylandi. Buning sabablari nima? Buni sababi ham mana shuni aytmoqchimanki, bitta sabablaridan biri bu mana shu qarindoshlar orasidagi nikoh. Hozir mana men o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holda aytaman, men endi ishga kelganimda yoki 10 yildan keyin bizda bepushtlar uchrasa, bepusht bilan patsient kelsa, biz uni genetika yuborasan degan gap bo'lmasdi. Hozir mana bepushtlarni biz albatta genetik bilan agar qarindosh nikoh, hattoki qarindosh emas bo'lsa ham genetik maslahatiga jo'natamiz.
Agarda bu bir necha yildan beri davolanish hech ilojisi bo'lmayotgan bepushtliklarni mana shunaqa diagnostikasida albatta genetikaga jo'natamiz, yo'naltiramiz. Rahmat aytamiz. Va shu o'rinda bir tadqiqotlarga murojaat etsak, tadqiqot natijasiga qarindoshlar o'rtasida nikoh tuzish holatlari va uning sabablarini o'rganish maqsadida respublikaning 200 ta tumanida 6974 ta mahalla fuqarolar yig'ini raislari o'rtasida sotsiologik so'rov o'tkazildi. O'tkazilgan tadqiqotlar natijasiga ko'ra, qarindoshlar o'rtasida tuzilgan nikohlarning asosiy sabablari sifatida respondentlarning 46.1% qarindoshlik rishtalarini saqlab qolish, 43.5% esa ishtirokchilar qarindoshlar orasidagi yaxshi qizni va yigitni begonalarga bermaslik, 23.6% esa oilaning mol-mulkini begonaga qoldirmaslik va iqtisodiy manfaatdorlik, shuningdek 19.7% ota-onalarning keksaygandagi o'z huzur halovatlarini o'ylashini ta'kidlashgan. Tadqiqot natijalariga ko'ra, ko'p hollarda qarindoshlar o'rtasida tuzilgan nikohning tashabbuskorini aniqlashga qaratilgan savolga ishtirok etuvchilar 58.1% bobo-buvilar, 56.4% ota-onalar, 14.3% esa tog'a-xola va amaka-ammalar, 13.2% opa-singillar, 1.2% aka-ukalar va 8.3% boshqa shaxslar deb javob berishgan. Mana tadqiqotlar natijalari bilan ham tanishdik va kuzatuvlarga qaraganda aynan qarindoshlar o'rtasidagi nikohning 50% va undan ham ko'prog'i o'sha Surxondaryo, Qashqadaryo viloyatlariga to'g'ri kelar ekan. Va bu yerda hozir mana Malikapa o'tiribdilar, FHDYO mudirasi. Aynan sizning ham bu mavzuga bevosita aloqangiz bor. Siz aynan FHDYO idoralariga qarindoshlar o'rtasidagi nikoh bilan murojaat etuvchilar qanchani tashkil etmoqda bugungi kunda? FHDYO organiga nikohlanuvchi shaxslar murojaat etgan vaqtda biz albatta ular bilan birinchi navbatda huquq tushuntirish olib boramiz. Aynan nikoh tartibi, uni qayd etilgan qayd etguncha tibbiy ko'rikdan o'tish shartlarini, nikohlanuvchi shaxslar nikoh qayd etilgandan so'ng ota-ona huquqi yoki er-xotin sifatida vujudga keladigan huquqlar haqida tushuntirish olib boriladi. Nikohlanuvchi shaxslar aynan murojaat qilgan vaqti albatta bir xil familiya bilan murojaat qilgan vaqti biz ko'p e'tibor beramiz. Bu savol so'raladi. Qarindoshmasmisizlar? Ketidan shu qarindoshlar nikoh qayd etilgandan so'ng ketidan tug'iladigan farzandlar nogiron tug'ilish haqida albatta ogohlantiramiz. Demak, sizlar ham targ'ibot bo'yicha tushuntirish ishlarini olib borasizlar. Bizda tumandan qaytgan holatlar ham bo'lgan yoki baribir ular oila qurishadimi? Tumanimizda xotin-qizlar bo'limi bilan hamkorlikda mahallalarga ko'p chiqamiz va aynan qarindoshlar o'rtasida nikohni qayd etish bo'yicha ketidan keladigan oqibatlar bo'yicha ko'p huquqiy tushuntirishlar olib boramiz. Shu hozir mutaxassisimiz aytganlaridek, aynan faollar ko'p ishtirok etadi mahallada. Xolirdiki, ko'proq ishtirokchilar bu narsani yetib borsa, xalqga ko'proq yetib borsa bu ma'lumotlar. Aynan nikohlanuvchi shaxslar to'xtatilgan nikohga ariza bergandan keyin qarindosh bo'lib to'xtatilgan mani tajribamda bo'lmagan. Demak, ular baribir oila qurishadi ko'p hollarda. Lekin mana oila O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksiga asosan 16-moddasida aynan nikoh qayd etish monelik qiladigan holatlardan biri bu to'g'ri shajara bo'yicha nikoh qayd etish mumkin emas, taqiqlanadi. Keling, shu o'rinda shu aynan qonun nima deyishiga to'xtalib o'taylik. Qonunlarimizda yaqin qarindoshlar o'rtasidagi nikoh taqiqlanganligi belgilangan, lekin shunga qaramasdan bu qonunni barcha turlicha talqin etadi. Balki unga yana alohida bandlarni kirgizish kerak. Marhamat, umumchon shu qonun o'qing. Shu jumladan Oila kodeksining 16-moddasiga binoan nasl-nasab shajarasi bo'yicha to'g'ri tutashgan qarindoshlar o'rtasida tug'ishgan va o'gay aka-ukalar bilan opa-singillar o'rtasida, farzandlikka oluvchilar bilan farzandlikka olinganlar o'rtasida nikoh tuzish taqiqlanadi. Mana hozir O'ktamjon o'tiribdilar. Ushbu mana qonunni o'qidik, 16-moddani o'qidik. Nega bunga rioya etish yoki bu yerda o'sha alohida bandlar kiritilishi kerakmi? Yoki bu qonun ishlamaydimi? Nazorat qilinmaydimi? To'g'ridan to'g'ri tushishga o'gay aka-ukalar yoki boshqa. Ha, bu xuddi oilada nima bu? Demak, bir alohida qonunni qabul qilishni talab etayotgan bu masala. Bu yerda aytilmayapti.
opa singillarni farzandlari, aka ukan farzandlari deyilmayapti. Bular yonbosh qarindosh bo'lib qolyapti-da. Shunday. Bizda demak to'g'ridan-to'g'ri degan ota bilan bola turmush qurish mumkin emas degan ma'noda bo'lyapti. A bu demak qonunga to'g'ri keladimi? Qonundan o'zi qonun o'zi to'g'ri nima deydi? Balki qo'shimcha alohida bandi bo'lish kerak deganlar. Takomillashtirilmagan, uni sal kengaytirish kerak. Marhamat, yuristimiz javob bersinlar, O'ktamjon. Shundagina. İşte avvalambor qarindoshlik tushunchasiga ta'rif berishdan boshlasak, oila kodeksi qarindoshlik tushunchasiga demak quyidagicha ta'rif beradi. Bu demak bir umumiy uchinchi shaxs, ya'ni ajdoddan tarqalgan shaxslarni biz qarindosh deb nomlaymiz. Oila kodeksida aynan yaqin qarindosh degan tushuncha ishlatilmaydi, lekin to'g'ri shajara bo'yicha va yon shajara bo'yicha tarqalgan qarindoshlarni ajratamiz. Qonun chiqaruvchi mana shu muayyan bir salbiy ijtimoiy oqibatlarni oldini olish uchun muayyan qarindoshlar guruhi o'rtasida nikoh tuzishni taqiqlaydi. Masalan, yuqorida aytdinglar, o'sha oila kodeksi 16-moddasida birinchi demak to'g'ri shajara bo'yicha qarindoshlar va keyingi o'rinda tug'ishgan va o'gay aka-uka va opa-singillar o'rtasida va farzandlikka oluvchi va olinuvchilar o'rtasidagi nikohni taqiqlaydi. Xo'p, shu o'rinda demak to'g'ri shajara nima degan savolga javob bersak, to'g'ri shajara bu o'sha qondosh, ya'ni birinchi uni ham bir 3ta darajaga bo'lamiz. Birinchi daraja bu ota-ona va farzand o'rtasida va shu darajada uzoqlashib boradi. Masalan, bobo, buvi va nevara o'rtasida katta bobo, buvi va evara, chevara shunga o'xshash, demak, muayyan bir darajalarga bo'lamiz. Demak, qonun nafaqat to'g'ri shajara, balki yon shajarani ham taqiqlagan deb ko'rdik. 2-bandida ko'rdik. Tug'ishgan va o'gay aka-uka va opa-singillar o'rtasidagi nikoh, demak, taqiqlangan. 2022-yildan boshlab qonunchilikda Xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan ham yuridik universitetining pedagog xodimlari tomonidan bir muayyan takliflar kiritilgan va o'sha 16-moddaga qo'shimcha tarzda yon qarindoshlarni, ya'ni buni ham biz 3ta darajaga bo'lamiz. Demak, 2-darajasi tug'ishgan aka-uka va opa-singillar bir-biriga nisbatan, demak, 2-darajali qarindosh va demak tog'a, amaki, amma, xolalar, demak, o'zining jiyanlariga nisbatan 3-darajali qarindosh va 4-darajali qarindoshlar ham bor bizda. Demak, ular tog'avachcha, amakivachcha, ammavachcha va xolavachchalar. Demak, loyiha bo'yicha, ya'ni taklif kiritilmoqdaki, mana shu asosan ko'p uchraydi dedik. Yuqorida ham aytdingiz, 56% adashmasam, Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlariga to'g'ri kelar ekan. Endi bu bo'yicha ma'lumotlar odatda oshkor qilinmaydik. 21-yilning 2-yarmi bo'yicha statistikani ko'rganimda 1210 nafar yaqin qarindoshlar o'rtasida. Endi bular odatda o'sha 4-darajadagi tog'avachcha, amakivachcha, xolavachcha va ammavachlarni tashkil qiladi. Demak, loyiha bo'yicha ham aynan mana shu yon shajara bo'yicha qarindoshlar o'rtasidagi nikohni taqiqlash, demak, kiritilyapti loyiha. Ha, demak, hozir bu jarayon. Oila quradigan bo'lsa nima chora ko'riladi? Chora bo'yicha aynan taraflarga nisbatan javobgarlik yo'q, lekin ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 47-3 moddasida endi unda nikoh tuzish tartibini buzish va nikoh yoshi to'g'risidagi qonunchilikni buzish haqida gap ketadi. Uni ham qandaydir kimdir murojaat qilgandagina chora ko'rilsa kerak. Chunki endi odatda FHDO ma'lumcha murojaat qilish kerak. Endi u bir qancha normalarni oladi-da, u yerda nikoh yoshi bilan bog'liq qonunchilik bor. U yerda deylik nikoh tuzmasdan turib mullaga o'qitgan holda o'qishi mumkin, ya'ni faktik nikoh tarzida yashashi mumkin. U yerda bir nechta masala bordi. Aynan yaqin qarindoshlik to'g'risidagi qonunchilikni buzish deb to'g'ridan-to'g'ri ishlatilmaydi. Balki mana shunday holatlarda sizlar ogohlantirasizlarmi? Mana qonun bilan tanishtirasizlarmi? Misol uchun qarindosh urug' ekanligini bilasiz, ularga ogohlantirasiz, lekin ular shunga qaramasdan qonunni bila turib, ongli ravishda buzish holatlarida qanaqa qaytarish yo'li bormi? Bu holat qanday kechadi sizlarda? Albatta, yuqorida aytganimdek, kelin kuyovga murojaat etgan vaqti biz qarindosh urug'chilik haqida, umuman oilaviy ahvol haqida, sog'lig'i haqida tushuntirish olib boramiz va ogohlantiramiz. Ketidan tug'iladigan nogiron farzandlar haqida albatta aytib o'tiladi. Chunki bizdan ariza bergandan keyin ham murojaat etmaydi, mana shu genetik bo'yicha bu ketidan biz tushuntirganimizdan so'ng ularning fikri sal bo'lsa ham o'zgarib, o'ylanib qolib, doktorlarga murojaat qilishi balkim fikr tug'ilarmikan degan maqsadda ham bu narsa bizdan boshlanadi. Ko'plar. Rahmat. Aziz opaga murojaat etmoqchi edim. Mana hozir siz tibbiyotdan yiroq insonsiz, lekin mana o'zi ota-bobolarimiz aytishadi, bizda azaldan qarindoshlar o'rtasidagi nikohlar bo'lgan deb. Hattoki shu asarlarimizda ham bu holga guvoh bo'lishimiz mumkin, to'g'rimi? Rahmat. Hozir shifokorlarimizning fikrlarini eshitib o'tib ketdik. Haqiqatan ham bu mavzu
yaqinda paydo bo'lgan mavzu emas, tarixga borib taqaladi. Misol uchun zardo'shtilik dinida yaqin qarindoshlarning nikohi taqiqlanib kelinadi. Hattoki Amir Temur bobomiz ham sochilik munosabatlarida kelin tanlashni men siyosat darajasiga ko'tardim deb ham ta'kidlab o'tganlar. Lekin keyin xonliklar davriga kelib o'sha beklar, shayxlar deydi yoki xo'jalar bizlar o'zimizni oqsuyakmiz, xonimiz aynib ketmasin degan ma'noda o'sha qarindoshdan nikoh qilish munosabatlari amalga oshirilgan. Bu yerda o'sha moddiy manfaat ham kuchayib ketgan. Albatta, bu holat o'sha qonning buzilmasligi yoki bo'lmasam ular oqsuyaklar deb atashgan-ku o'zlarini. O'sha oqsuyakliklardagi nima genning boshqa bir qo'shilib ketmasligi holatlari bo'lmasligini ta'kidlab o'tishadi. Men o'zi pedagogika sohasida faoliyat yuritganim uchun bitta narsani ta'kidlamoqchiman. Yuzlanmoqchiman. Ko'pchilik aytadi, bunga sabab bobo-buvilar, keksa avlod vakillarining orzu-havaslari natijasida yuzaga keladi deb aytishadi. Bizga bugungi kunda eng katta masala bu ilm bilan bog'liqda. Shu sababdan ham aytamanki, aholini mayda narsalardan, hattoki sochilik munosabatlaridagi etkasini ham oshirish kerakligini ta'kidlamoqchiman. Targ'ibot tadbirlari amalga oshiriladi, shifokorlarimiz, mana FHDYO xodimlari tomonidan, pedagoglar tomonidan, hattoki maktablarda ham suhbatlar tashkil qilinadi. Lekin bugun jamiyatimizda bunday holatlar haligacha davom etib kelayotganligi bu juda ham yomon salbiy illat, bu fojia ham deymizda. Bizga hozir o'tirishimizning asosiy sabablaridan biri jamiyatga sog'lom farzandni dunyoga keltirishda maqsadimiz aslida shu, kelajak avlodning sog'lom bo'lishini ta'minlab berishimiz. Ta'lim muassasalarida ham inklyuziv ta'lim tizimi joriy qilingan, ya'ni to'rt muchas sog'lom inson bilan nuqsoni bor bolalarning birgalikda o'qishi. O'qishadi, bu ijobiy holat deb hisoblaymiz. Ular ijtimoiylashadi, birgalikda munosabatga kirishadi. Ammo o'sha nuqsonni borligi, suhbat jarayonlarida yoki o'sha quloqda defekti borligi yoki bo'lmasam qabul qila olmasligi nima ilmni, bu esa o'sha boladagi kamchiliklarni yana ham ilm olishni og'irlashishiga sabab bo'ladi-da. Biz ular bilan yana ham ko'proq individual ishlashga harakat qilamiz. Lekin ko'pchilik munosabatlarda o'sha bolalar bilan suhbatlashganimizda tog'a bilan jiyanlar yoki opa-singillar yoki amakivachchalar bir-biri bilan nima nikoh qurganligi natijasida dunyoga kelgan farzandlar ekanligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu holat ham o'sha nafaqat bola yosh vaqtida sezilmasligi mumkin. Masalan, skriningda sezilmaydigan holatlar bor yoki bola chaqaloqligi vaqtida to'rt muchas sog'lom. Ular aytadiki, mana biz qarindosh bo'ldik, lekin bolada hech qanday nuqson yo'q. Bu sog'lom bola dunyoga keldi. Lekin ular yillar o'tib, masalan, ta'lim jarayoniga, oliy ta'limga kelgandan keyin o'zlashtirishida kamchilik bo'ladi yoki til o'rganishida juda ham kam holatlar bo'ladi. Yana bitta holat, bugun statistikada menimcha shifokorlar bu fikrimni tasdiqlashadi. Ko'z oynak taqqan, ko'zida xira ko'radigan farzandlar, yoshlar juda ham ko'payib ketdi-da. Bu holat ham o'sha sezilmagan qarindoshlar o'rtasidagi nikohning keyinchalik yuzaga kelgan bir holati. Avvalroq Muhammadjon aka 1600ga yaqin kasalliklar bor dedilar, balki shuning orasida mana bu tashxislar ham bo'lishi mumkin. Azizaxon, sizga tashakkur bildiramiz. Rahmat. Studiyamizda teri kasalliklar shifokori ham o'tiribdilar. Dermatolog Davronbek, siz nima deysiz bugun mavzu yuzasidan? Yaqin qarindoshlar o'rtasida tuzilgan nikohdan tug'ilgan bolalarda teri kasalliklarga duch kelish mumkinmi? Assalomu alaykum. Albatta, uchrashi mumkin. Bizlarda endi teri kasalliklari bo'lganligi sababli bolajonlarimizda tug'ilgandan boshlab o'zi yuzaga chiqadi. Ya'ni bolalarda terisida nuqsonlar borligi yuzaga ko'rinadi. Bu sababli juda achinarli holat bo'ladi. Bir bolajonlar katta bo'lgandan keyin maktab yoshida, bog'cha yoshida boshqa o'zini safdoshlaridan ayrilib qolishi, ya'ni bolalarni ajratishlar kuchayadi. Hozirda teri kasalliklari bo'yicha genetik jihatdan ikkita kasallik, ya'ni ixtiyoz hamda bullous epidermolis kasalliklari juda keng tarqalgan xalqimiz orasida. Bular qanaqa kasallik? Ixtiyoz kasalligimiz bu terida tangachalar paydo bo'lishi, tug'ilganida baliq bolachalar deyishadi-da, shunaqa.
xalq tilida baliqcha bolalar deb nomlanadi. Buning birinchi sababi terisi baliq tangachalasiga o'xshaganligi sababli, ikkinchisi bo'lsa, bu bolajonlarimiz terisi juda qurg'oq bo'ladi. Ular har doim cho'milib yurishga majbur bo'lishadi. Ikkinchi kasalligimiz bullozi epidermoliz, xalq tilida kapalak bolalar deb nomlanadi. Sababi xuddi kapalakka o'xshab, agarda biror joyiga shikast yetkazilsa, o'sha shikast yetkazilgan joyda pufaklar paydo bo'ladi. Juda og'ir kasallik, nogironlikka olib keladi. Ba'zi bir hollarda tug'ilgan bolalarimiz 1-2 kun, 1 hafta yashab nobud bo'lishyapti. Homiladorlik payti ham nobud bo'lishayotganlar ham bor. Aynan screening jarayonida ham teri kasalliklari aniqlanadimi bolalarda? Screening jarayonida teri kasalliklari aniqlanishi qiyin, lekin mana shifokor genetiklarimiz aytib o'tishgan, bolani 3 oyligidan keyin o'sha genga tekshirsa bo'ladi, oldin olsa bo'ladi. Ya'ni tug'ilajak farzand o'sha gen kasalligi bilan tug'ilishi mumkinmi, yo'qmi, o'shani aniqlasa bo'ladi. Buni iloji bor. Homiladorlik 3 oyligidan boshlab, ha? Yo'q, tug'ilgandan keyin. Yo'q, homiladorlik paytida aniqlasa bo'ladi. Hozirda meditsinada shu bor. Rahmat. Menda qo'shimcha fikrlar bor edi. Demak, har doim screening tekshiruvidan o'tdik, hammasi yaxshi degani emas. Bu screeningda bolani anatomik ko'rinishini, masalan, bosh o'lchamlari, qo'l oyoqlari, ichki a'zolarini o'lchamlari o'lchanadida, o'sha masalan 22 haftalikmi, 18 haftalikmi, shu haftalikka mos o'lchamlar o'lchanib, nisbiy xulosa beriladi. O'sha qon tahlillarida ham bular ham nisbiy, 100%lik xulosa emas. Mana dermatologimiz aytdilar, tug'ilishi bilan ko'rinadi, teri bo'lgani uchun ko'rinadi. Ko'rinmaydigan muammolar qancha? Masalan, nevrologik muammolar qancha? Yoki onkologik, ba'zi onkologik kasalliklar bor, ular ma'lum yoshda yuzaga chiqadi. 40 yoshda yoki 50 yoshda ularni ham geni o'rganilgan. Masalan, eng ko'p uchraydigan ko'krak sut bezi rakini genlari mavjud. Masalan, onasida yoki xolasida shu kasallik uchrasa, agar tibbiy ongi deymizmi, shu rivojlangan kishilar manda shu gen yo'qmi deb qanchasi murojaat qiladi va tekshiradi. Agar bunda ham shunaqa gen mavjud bo'lsa, buni yuzaga chiqarish ehtimolligini ochiradigan provokatsiyalarni bartaraf qiladi. Masalan, qanaqadir surunkali yallig'lanish kasalliklarini yoki gormonal muammolarmi, boshqa salbiy faktorlarni yo'qotish bilan bu kasallikni, demak, yuzaga chiqishini ehtimolini pasaytiradi. Masalan, o'sha onkologik kasalliklar, masalan, onkolog bo'lganlarida bu yerda mana bu onkologik kasalliklarni geni o'rganilgan deyish. Masalan, dermatologimiz aytdilar, masalan, bullozi epidermoliz bilan ixtiyozni. Masalan, travmatolog ham aytishi mumkin, oftalmolog ham aytishi mumkin. Har bir yo'nalishda bor ekan. Hamma yo'nalishda uchraydi genetik kasalliklar, lekin buni ko'pchilik genetikligini e'tibor berishmaydi-da. Misol uchun shunaqa kasallik, masalan, jigar kasalliklari, oshqozon osti bezi kasalliklari yoki masalan, o'pkada masalan, ko'p uchraydigan kasallik bolalarda mukovitsidozni misol qilishimiz mumkin, fenilketonuriyani misol qilishimiz mumkin. Juda ko'plab kasalliklarni aytishimiz mumkin. Rahmat, Bekzod aka. Muhammadjon aka, yana bir savol tug'ilyapti. Bir minut qo'shimcha qilmoqchiman. Mana screening deyilyapti. Screening demak, qanday kasalliklarga qilinadi? Buni bilishimiz kerak. Ya'ni irsiy kasalliklar ham bir nechta guruhga bo'linadi-da. Masalan, bulardan birinchisi o'sha tug'ma nuqsonlar va xromosoma kasalliklari. Ikkinchi gen kasalliklar. Uchinchisi irsiy moyillik kasalliklar va hokazo. Endi screening qilinadi tug'ma rivojlanish nuqsonlari va xromosoma kasalliklar. Bu degani bullozi epidermoliz yoki misol uchun olaylik ixtiyoz kasalligi, bular gen kasalliklar. Uni ustiga bizada screening deganda uzigini tushunishadi xolos. Uzig qiladi, uzigida hech narsa ko'rinmaydi. Xo'p, bullozi epidermoliz ham misol uchun olaylik ixtiyoz kasalligi ham aytyapti. Tez cho'milib turish kerak. Homila suv ichida turganligi uchun uni terisida hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Shuning uchun uni tug'ilgan zahoti suv ketadi, uni teri taram-taram bo'lib yorilib boshlaydi ixtiyozda. Tushunarli. Hozir menimcha har birta homilaga screening buyurilardi. Har bir homiladorlik Doppler degan qanaqadir Doppler bu homilaning qon aylanishini kuzatadi. Bu irsiy kasallikni aniqlamaydi. Endi bu kasallikdan 3 oyda qilish mumkin degani maxsus texnologiya yordamida xususiy klinikalar tomonidan. Bu ham demak bepul emas. Shunday. Endi screeningda masalan
davlat tomonidan belgilanganda bu yerda nima qilinadi? Ultratovush qilinadi, qon biokimyoviy tekshiruvlar qilinadi. Ya'ni bular o'sha olaylik 1 yilda respublikada misol uchun olaylik 100 minglab homiladorlik qayd qilinsa, bularni ichidan irsiy kasallikka gumon bo'ladiganlarni saralab olib beradi. Screen so'zining o'z ma'nosi saralash, elash degani. Demak, saralab olganlariga ana ularga keyin to'liqroq tekshiruvdan o'tish tavsiya qilinadi. Lekin buni kimdir qiladi, kimdir qilmaydi. Ha. Ana o'sha. Kamola yana bir savol tug'ilyapti. Muhammadjon aka, Bekzod aka, qarindoshlar o'rtasidagi nikohga faqat bizning millatda moyillik balandmi yoki boshqa millatlarda ham, Yevropa xalqlarida ham kuzatiladimi bu holat? Ularda dunyo tajribasi qanday? Dunyo tajribasi shundayki, qarindoshlar nikohi o'zi asosan O'rta Yer dengizi atrofi, ya'ni arab mamlakatlari, Hindiston, Pokiston, O'rta Osiyo mamlakatlari. Masalan, o'zimizga to'xtaladigan bo'lsak, O'rta Osiyoga ham qozoq bilan qirg'izda yo'q. Ular hatto bitta urug'dan bo'lsa, qiz berib qiz olmaydi. O'zbeklar bilan tojiklar, turkmanlar bular ko'proq qarindoshlik rishtalariga ega. Ya'ni aytmoqchimanki, ko'proq masalan olaylik o'sha Yevropa mamlakatlarida qarindoshlar nikohi 1% dan oshmaydi. Chunki ular qonun bilan taqiqlab qo'ygan. Va yoki to'g'ridan-to'g'ri qarindoshlik emas, yonbosh shajaralar. Aksincha hatto Angliyada 1600-yillarda shunday qonun qabul qilingan ekan cherkov tomonidan. Ya'ni ular kuzen deydi, xolavatcha bo'lsa, hatto cherkovda nikoh o'qish taqiqlab qo'ygan. Ana shu orqali bular kamaygan. Sabab biz bilamiz, mana o'sha ko'pgina Yevropa qirolliklarini asoschilari o'sha Viktoriya nima deydi? Angliyaning qirolichasi asosiy hisoblanadi. Shu orqali juda ko'p Yevropa mamlakatlarida mana shu qarindoshiga uylansa, ya'ni pashireni deydi, ya'ni nimasi oshirilgan. Va shuning uchun ular ko'proq o'sha nima deymiz, xonadonlar, ya'ni o'sha taxt vorislari o'ziga ko'proq qarindoshini tanlagan. Va juda ko'p mana shunday farzandlar oilalar tug'ilgan. Ha, tarixdan. Ya'ni nima deymiz? Ma'lum bir mavqiga ega bo'lgan urug'chilik natijasida yo'qolib ketgan. Yana bir xalqimiz yana bir fikrlar ham ko'p eshitib qolamiz, xalqimiz eshitib qolganmiz. Aslida begonalarga ko'proq qarindosh uylansa, misol uchun, qoni yangilanadi, go'zal farzandlar tug'iladi degan gapni ham eshitamiz. Bu qanchalik rost? Endi bitta narsa, bitta tadqiqotda aytish mumkin. Masalan, Izroilda shunday tadqiqot qilingan. Soppa-soq, sog'lom, to'rt muchchasi sog', maktabda o'qiydigan bolalarni tekshirishgan. Endi Izroilda ham, bu yerda ham xuddi boyagi Hindistonga o'xshab kastiv struktura deydi, o'zini bir nimalariga ega bo'lgan oilalar bor ekan. Ya'ni ular ham qarindoshlar nikohi nimalarni ya'ni rag'batlantiradigan oilalar bor ekan. Shuni tajriba qilganda qarindoshlar nikohidan tug'ilganlar qarindosh bo'lmaganlarga qaraganda IQ deymiz. Umumiy intellektual salohiyati yuqori bo'ladi. Begonalarda yuqori bo'lgan, qarindoshlarda pastroq ekanligi aniqlangan. Yana bitta nima qilgan? Agar intellektual salohiyati yuqori bo'lgan insonlar jismoniy salohiyati past yoki aksincha bo'lgan, ya'ni ikkalasi ham bitta insonda qarindoshlar nikoh natijasida yaqqol namoyon bo'lmagan ekan. Shuning uchun bu yerda ham masalan har tomonlama o'zini oqlamayapti bu nikoh, to'g'rimi? Bekzod aka, marhamat, xulosaviy fikr yasaylik. Qo'shimcha fikrim bor. Demak, kasallikni davolagandan ko'ra uni oldindan olgan afzal. Barcha demak, genetik kasalliklarni 30-40% qarindoshchilik sababli kelib chiqadi. Demak, qarindoshchilikni agar qonuniy bunga taqiq qo'yilsa, demak 40% muammo yechildi degani. To'g'ri. Qolgan 60% bilan targ'ibot, tashviqot, tibbiy madaniyat deymiz, boshqa o'sha maktablardan boshlab tushuntirilsa, menimcha maqsadga muvofiq bo'lardi. Agar qarindoshchilik bilan tug'ilgan kishilar ham buni ko'radi, ko'rsatuvni. Albatta. Bizani bolamiz sog'lom-ku deb ma'lum yoshga 6-7 yoshli bolalarni aytish mumkin. Ilohim sog'lom bo'lishsin, hammasi hech kim kasal bo'lmasin, lekin xavf ortadi deyapmiz biz. Aniq kasal bo'ladi demayapmiz, xavf ortadi. Masalan, meni oldimga kelgan patsientlar aytishi mumkin: "Doktor, siz xudo emassiz. Biz yaxshi niyat qilib turmush qurganmiz. Masalan deydi, bolalarimiz sog'lom tug'ilishi kerak deydi-da,
lekin homilasida muammo aniqlandi bizda. Shuni aytishga biza aytayotganimizda xavf ortadi deyapmiz. Yana tushunmayapti. Masalan, avtomashinasini ma'lum bir tezlikni shahar ichida masalan 60 km soat tezlikda emasda 100 tezlikda harakatlansa xavf ortadi, avariya qilish ehtimolligi ortadi. 150 tezlikda haydasa yana ham ortadi xavf. Bu xuddi shunaqa narsa. Haqiqatga yaqinlashib boraveradi. Xuddi shunaqa narsa. Rahmat aytamiz bergan ma'lumotlaringiz uchun va hozir muhim bir ma'lumotni o'qib eshittirishimiz lozim. Oila va xotin-qizlar sohalaridagi qonunchilikni takomillashtirish munosabati bilan ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi jamoatchilik muhokamasi uchun e'lon qilindi. Qonun loyihasi bilan 18 yoshga to'lmagan yigit va qizlarni unashtirish marosimlarini o'tkazish taqiqlanmoqda. Nikohga kiruvchilar arizasiga ko'ra homiladorlik, bola tug'ilishi voyaga yetmagan shaxsning to'la muomalaga layoqatli deb e'lon qilinganda, nikoh davlat ro'yxatidan o'tkaziladigan joydagi tuman, shahar hokimi nikoh yoshini ko'pi bilan 1 yilga kamaytirishi mumkinligi belgilanmoqda. 2-chi, 3-chi va 4-chi darajadagi yon shajara bo'yicha qarindoshlar o'rtasidagi nikoh tuzish taqiqlanishi nazarda tutilgan. Faqat tibbiy genetik tekshiruvlar natijasi ijobiy bo'lgan hollar bundan mustasno hisoblanadi. Va ushbu ma'lumot bilan bugungi dasturimizga yakun yasasak bo'ladi nazarimda. Demak, qarindoshlik nikohlarga chek qo'yish lozim. Chunki kelajak avlodning salomatligiga aynan biz mas'ulmiz. Hurmatli ota-onalar, farzandlaringizni qarindoshlik nikohining qurboniga aylantirmang. Demak, bugungi mavzuyimizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Va dastur so'ngida aytar so'zlarimiz shuki, qarindoshlik nikohlariga chek qo'yish lozim, chunki kelajak avlodning salomatligi biz uchun muhim va buning uchun biz mas'ulmiz. Hurmatli ota-onalar, farzandlaringizni qarindoshlik nikohlari qurboniga aylantirmang. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Hammaga rahmat.